Chavandoz ukamiz ekan. Ot bormi, Sardorbek? A, endi ot xafa bo'ladi-yu. Yorni quchsam, ot yig'lar, otni quchsam, yor yig'lar deb. Nima bo'ladi? Kimni tanlaymiz, yigit bola? Bilib oling o'zingiz uchun, kelin bola. Bu indamaslik, otni tanlaganlar rizoligi. Chunki yigitni yori, xohlaysizmi, yo'qmi, baribir ot bo'ladi. Ko'tarildi yuqoriga avtomobil. Qani, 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 qaniki Samara. Ha, kim bu? Qani, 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 oxirigacha avtomashina. Keldi yuqoriga. Halol. 26 polvoni Sardor polvon, Samara avtomashina. Usti 300 ming so'mga, olsin Bekravot. Sardor polvon. Samara.